Hor baraja. Uşağımsın? Uşağım. 20 lira nasıl hor baraja? Ay ayana ne? Ve bir an yomun açtın mı? Alayım. Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Salohiddin Mus kanalining aziz obunachilari va bizni uzoq yaqindan kuzatib turgan birodarlar, chorva ishqbozlari, YouTube ishqbozlari, hammalaringizga kun xayrli bo'lsin. Hafta kuniga seshanba 19-noyabr 2024 yil biz Andijon viloyati Shahrixon tumani Qoldanbek cho'ja chorva bozoridan hurmatli akalar yosh ko'chatlar qatoridan videorolikimizni boshladik. So'zlarimizda, videolarimizda xato va kamchiliklar bo'lsa, ma'zuriyatlar albatta videomiz yoqsa manfaatli bo'ladi, qolmasa bir dona like tugmachasini bosib qo'llab-quvvatlab do'stlaringiz gruppalariga, chorva gruppalariga podelitsa qilib turaverasizlar akalar. Xohlasa biz so'nkani boshladik. Kanalimizni ko'rayotgan mehmonlarimiz ham ekraningizni o'ng tomonida podpisatsiya yoki obuna bo'lish tugmachasi turibdi. O'shani bir marta bosib qo'ysangiz siz bizga obuna bo'lasiz. Bizda har kuni yangidan yangi videolarni birinchilardan bo'lib ko'rishga muyassar bo'lasizlar akalar. Xudo xohlasa xunajin, katta kichik buqalardan chiroyli qilib ko'rsatishga harakat qilamiz. Tanishlar ko'p kutmagan holatda biz so'nkani boshladik. Kamerani o'chirmagan holatda ko'rsataveramiz akalar. Layti bosib turaverasizlar mana. Ashlardan sekin davom etib ketaveramiz. Maqolada bozorni ichkarisiga kirib chiroyli qilib ko'rsatishga harakat qilaman akalar. Faqat layti bosib qo'llab-quvvatlab tursanglar bo'ldi. Inshaalloh. Ko'chatni zo'rlar. Akam nechi bilan baholari bularni? Bulardimi? Aka 6dan deyapman. 6dan kami bor. Xunajin. Do'stlar, xunajin akam 6dan kami bor. Bo'ylari 1.5 plus minus atrofida, baholasa. 9.5 ko'ryapti bozor. Bozor jupiga 9.5 a? Jupiga 9.5. Qoldiramizmi? Qoldiraveramiz. 94lik. 94lik 588. 588 2178. 2178 ga telefon qilaverasiz. Xohlasa mana shu ikkov sariq bilan qoraga akalar bozorchicha to'palang odam ko'proq to'g'ri tushunasizlar xato va kamchiliklar bo'lsa albatta shunaqa navbatdagi bu keyingilar akam nechi puldan bular pullar savdasi bo'ldimi savdo qilishdimi nechi pul 5 million do'stlar 5 million so'rabdi mana shu qoraga 5 millionga berilgan yo'q ekan ko'ringlarchi mana mana shu xunajinlar akalar hammasi xunajin xudo xohlasa почти bir xil standartni hammasi bir xil terilgandek bo'lib qolibdi nomerlarni bersa qoldirib o'tib ketishga harakat qilaman akalar nechi pullarda aka va ko'rdingiz 10.5 qilyaptida 10.5 men hozir keldim boshqasi shekillida 10.5 million do'stlar ikkoviga 10.5 million berilgan yo'q ekan nomer berasizmi qoldiraylimi nomer nomer berdimu boya qachon berdiz bu boshqasi shekillida go'shtni bersangiz tarif qilib ha nomerni ayting 529 46 42. Salohiddinimiz aka bizniki xudo xohlasa qiziqqanlar bo'lsa bemalol telefonlashaverasizlar shunaqa bizni sheriklar ham ko'p chiqadi ko'p kelganda nechi pul oldi sizga 35 millionga nechinchi bolasi nechta tutib bor 20ta novvoscha xudo xohlasa 35 millionga ketdimi 35 million shunaqa 35 million mana olasini ko'ringlar akalar olalardan chiroylisidan ekan jonivo ko'ringlarchi akam nechi puldan baholari bularni 10 milliondan bo'lsa 11.5 nemis xunajinlar va ikkita buqa sementali gibrid mana gibrid sementali ikkovi novvoscha do'stlar narigilari xunajin ana qora bilan ola mana ikkovi novvoscha ikkovi nechi pul savdo qildi ikkoviga juiga parga nechi pul beraverasiz ikkovini bitta odamga kelishtirib nechi puldan 30 million nomerni beringchi 97lik 581 500 do'stlar 1 metrga yetib yetmagan novvoslar ekan mana u gibrid ekan sementalga endi qirg'iziston parodalaridan ham ko'rsataveramiz akalar sekin sekin ko'rsatib o'tib ketaman aka nechi pul bahosi 9 kami bor 6 6 kami bor novvoscha emas xunajin ekan 6 million kami bor ekan savdasi bo'ldimi nechi pul so'radi 5 atrofida yopishib so'raldi akalar 5 millionga xudo xohlasa buni sotib yuborsangiz bo'ladimi yana sotib yuborsangiz bormi nomerni bering
99 20 49 yetilgan qilaverasizlar xudo xolasa 1 metr tog'oshib chiqadi bo'yi 1 metr plus xudo xolasa ana 1 metrdan yuqori xudo xolasa bozorni bersin salomat chiqadi salohiddiniz aka salohiddin o'zimi aha nechi pul oldi aka sizga 60 million 60 million zo'r o'pti 60 million yaxshi zo'r pul o'pti lekin sigir ham to'rtta sigir biri 60 plus chiqadi sigirni bo'yi ham adashmasam mana xunajinlar keldilar do'st nechi pul oldi nechi pul oldi aka 30 million buchi bu narigi olov 30 bo'libdi bunisini bilmadim katta novel katta sigirlar ekan to'rttasidan xudo xohlasa ketdi biz bo'zaklarni ko'rsatishlar davom etamiz laykni bosib qo'llab quvvatlab tursanglar bo'ldi akalar amaki nechi pul berdi mashinga 52 5 million 200 ming mana shu xunajinga do'stlar buncha qashqasi borgan 4.5 milliondan uchovicha berishyapti berganingiz yo'q nechi puldan kami bor bularda 55 kami bor 5dan kami bor 5 million 500 buni kami bor 5 milliondan ularni kami bor nomer qoldirmaymiz a bo'ldi xo'p rahmat nechi pul oldi aka 4 million 600 rahmat 4 million 600 bo'ldi 4 million 600 do'stlar ayting bormi ayting nomerni 91 619 73 07 telefon qilaverasizlar uyda uyda bor ekan xudo xohlasa uyda bor ekan bu aka amakini qiziqqanlar savdoni qilib talashib tortishib olinaveradi akalar salohiddinuz aka salohiddinuz ketdik endi mana baraka bo'libdi adashmasam mana shular yo sotilyaptimi ko'ramiz baraka bo'ldimi bular sotildimi sotiladi xudo xohlasa yaxshi nechi puldan baholar akam 5.5 million 5.5 milliondan kami bor do'stlar 5.5 million so'mdan kami bor ekan xudo xohlasa mana shu novo xunajinlar adashmasam ana 5.5 million aka nechi pul oldi yo'q to'r qilyapti to'rga bermayapsiz do'stlar 4 million so'm bahosi bo'lyapti mashina olani ko'rdinglarda olasi sotilgan yo'q ekan 4 million ha hech baqirma nechi pul so'radi aka sizdan 4 million 300 so'radi 4 million 300ga bunisi jonivor keyingi navbatdagisi akalar 4 million 300 uchi bu polvon nechi pul berdi bunga 8.5 4 million 800 bunisiga keyingisiga bo'ldi nomerni ayting 93lik 874 92-99 92-99ga telefon qilaverasiz xunajinlar bor uyda bor qirg'iziston parodi qirg'iziston parodi galalar ko'rsatib qo'ying voy mashalloh mana laykni bosaverasiz akalar layk podpisham bosinglar inshaalloh rahmat bozorni bersin odamlar bugun ko'p bozorda qandaydir odamlar ko'p to'polon to'polon to'polonni ko'rsatamiz do'stlar ana ko'rdinglarchi to'polon to'polonni joyidan ko'rsatib yuboraman u narigida ko'rasiz mana ham ko'chati zo'r ekan lekin nechi pul oldi mana siznikimi yo bu 6 million 6 million qanchadir ham bo'libdi sotilibdi lekin bog'lashib qo'yganda mana shunga qaradi temirga bog'lab qo'ygan ekan ko'chati yaxshi ekan jonivorni keyingilaridan akalar navbatdagi xunajinlar ko'raylik baraka bo'ldimi aka bu nechi pul so'rayapti bozor aka oling oqdim shu shved oling vodiy bo'ylab dastavkamiz bor dastavka bor xudo xohlasa telefon nomerini aytaymi ayting 91lik 605 73 13 puli nechi pul 7.5 ozgina kami bor 7.5 ozgina kami bor savdo qilmadimi bozor hali savdo qilishdi nechi pul savdosi 6 million 800 ming berishdi bo'yi 1 million 800 1 metr atrofida xudo xohlasa 1 metr chiqib qoladi zo'r lekin bozorni bersin
Ana qiziqqanlar telefon qila olasiz akalar. Naqa? Keyingi navbatdagisi. Ko'rdinglar chi? Salohiddinmisiz? Salohiddin. Qayerlisiz? Keyingi navbatdagi akalar. Siya yo'g'onidan amaki nechi pul so'radi? Nechi pul so'radi? 7 million 100. Novvoscha do'stlar, 7 million 100 ga berilgan yo'q ekan. Novvosmi? Bahosi nechi pul? 8 kami bormi? 8 kami. 8 kami bor. 7 million 100 so'radi akalar. Anaki jichi o'tib turasiz. Mashini ko'rsatib qo'yaman, mana qilib ana. Mana shu do'stlar. Nomer qoldiringlarmi aka? Nomer berasizmi? Telefon raqam qoldiringlarmi? Yo'q. Shart bo'lsa, bozorni bersin. 1 metrdan oshiqroq, 1.5 plus. Xolasa. Ehe, bugun odamlar ko'p bozorda. To'g'ri tushunasizlar akalar. Bundan kelgancha ko'rsataveramiz. Aka, anaki nechi pul edi bozor? 3.5 million. Novvosi ham qunadimi? Novvosi, 6 million 300. Mana. 1 metr atrofidagi. Novvosi. 1 metr plus. Mana sodalar bo'lyapti akalar. Sodasi. Oz bo'lmadi. Aka mashinga, mashinga soda qilinishyaptimi? Do'st, nechi pul sodasi? Bo'ldi, 48 pes, yo'q, aka Ahmad. Yo'q, mana. Buni aytsiz. Baraka bo'lsin. Mashin baraka bo'ldimi, qoracha? Nechi pul? 47.5. 4 million 750 ming so'm do'stlar. Olasiz ana. 4 million 750 ga baraka bo'ldi. Novvoscha xudo xolasa. Novvoscha. 400 ming foyda bermi? Ashunaqa ish qo'zi o'qmasa olaveradi xudo xolasa. 400 ming foydasiga. Akam nechi pul bu bahosi? 7 kami bor. 7 kami bor ekan 6 million so'ralyapti ekan do'stlar. 1 metrga yetmaydi-da bu yer. Ekan 90. Mana shunaqa 1 metrga yaqin jonivor. Novvoscha bular. Novvoscha mana keldi. Novvoscha ekan-da. Zo'r pullar. Qaysi tomonda? Chekadami? O'rtaroqda. Grenforddan so'ragan akalarimizga Grenfordni ko'rsatamiz do'stlar. Xo'p, buqa kim egasi siz bilasizmi? Egasi shotdami? Do'stlar, Grenford hozir egasini topib ko'rsatib o'ramiz, xudo xolasa. Egalari yo'q ekan, uch bosh Grenford turibdi lekin. Yaxshi do'stlar, egasi yo'q ekan, ketdik boshqa akalarimizga sekin ko'rsataman. Chiroyli. Odamlarni qaranglar, bugun odamlar qanaqa ko'pligan do'stlar, xudo xolasa. Talaba bo'lsa ham imkon boricha sizlar uchun ko'rsatyapmiz albatta. Otlar ham ketyapti. Do'stlar, keyingi navbatdagi Qirg'iziston paroda shvetlarni ko'ringlar, xudo xolasa. Salohiddin o'z amaki. Salohiddin. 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 Bo'ldi, xo'p. Nechi puldan kam bo'ldi ular? Aka, bularda 15 million 300, 15 million 400 ming qilyapti. 8.5 dan kami bor. 17 million kami bor aka. Yaxshi, nomerni beringchi. 93lik. 867. 867. 1674. 1674. Yo'q, telefon qilaverasiz. Yenalari ham bor, yenalari sotildi. Yenalari sotildi. Novvoschalar ekan. Akalar novvoslar, xudo xolasa. Novvoslarimiz ekan. Akalarimizga laykni bosib o'rasizlar. Mana shular 1.5 ta atrofida bo'ylari do'stlar, 1.5 plus minus. Kameraning tepa qismida ko'krak qismida ushlab olganman, o'shanga kichikroq ko'rinib qolishi mumkin. Navbatdagi. Bunga nechi pul edi? 72. 7 million 200 bunisiga do'stlar. 7 million 200 bunisiga pul edi bozor. Shunaqa. Rahmat bozoringiz bo'lsin. Ketdik. Mana qizil chiqdi. Qizilni ko'ringlarchi. Navbatdagi. Keyingilari. Nechi puldan so'radi aka bularni? Hozir 18 ga berilyapti jupini. Jupini 18 ga berilgan yo'q. Akalar, jupi 18 million ga berilmadi. Mashalloh. 9 million so'mdan sodasi bo'ldi-da bunday aytganda akalar. Nomerni bering, nomerni. Qoldiraylimi nomerni qarachi? Nomer berasizmi? Telefon raqam. Yo'q, yo'q. Shart bo'lsa? Bo'ldi, xo'p. Mana akalar.
Akalar Angus gibrid variantidan ekan. Ko'ringlarchi Novvoschami ikkovi ham? Aynan. Ikkovi ham Novvoschami, baho olasiz. Pullari necha pullardan ekan bular? Aka 10.5 dan o'tib beraman, jinday. 10.5 dan ozgina kami bor. Sodasi bormi? 500 ming kam so'rayapti 20 ga. Ha, 19 million 500 jupiga so'ralyapti. Akalar, maholasa dastavka xizmatlari bor. Telefon raqamini ayting. Bo'lsa bo'ldi, sotilib ketmasa bo'ldi. Telefon raqami 94 106 06 06 29. Ha, 99 bo'ldi. 99 ga telefon qila olasiz akalar. Ko'ringlar, xo'p. Hozir orqalardan ko'rsatib qo'yaman akalar. Orqalardan bitta ko'ringlarchi. Mana. Jonivorlarni polvonlarni qaranglar. Haqiqiy sutga to'yganman deb turibdi. Mana u orqalari, korpuslari joy-joyidan xudo xolasa. Zo'r. Rahmat, bozoringiz bo'lsin. O, mana chiyinglar. Mana akalar, ularni qaranglar, jonivorlarni. Buqalarni qaranglar, buqalarni, polvonlarni. Necha pullar aka bular baholari? Sizlar kimmi? Ko'ringlarchi do'stlar. Polvonlardan ajam, lekin bitta qo'ra shakldi, hammasi turishini qarang. Buni qarang. Olay 23. Olay 23. Qor baraja. 21 beradi. 21. 21.5. Mol bilan molonga. Qoragami? Ha, buni 12 yarini yat, buni 11 yarini. Mashalloh, mana ajalar, ko'ringlarchi savdolar. Savdosi zo'r bo'lyapti. Voy aynan aytdi. 1 million. Salom olamiz. Ne? Bering tog'a berib yuboring endi. Mana akalar mashinada. Qolganlarga ham bitta nomer qoldiramiz akalar. Bersa nomerni aytib o'ting bitta aka. Qoldirib ketaylik. 33lik. 250. 0991. 0991. Rahmat. Telefon qilaverasizlar qiziqqanlar bo'lsa. Ashu narxlarni chiroyli qilib har xil. Endi bitta katta kichikligidan shunaqa. Mana hozir baraka bo'lsa barakamni ko'rsataman. Yomon qizg'in savdo ketyapti lekin. Ha, bitta katta. Gapirmasin. Ular gapiradi. Bitta qilib yuvlar. Sen katta emas, men Savdolari o'ta qizg'in, biz ketdik. Aka necha pul oldi? Sotilar ekan endi bu ham jonivorlar. Hop, o'tkazib yuboringlar mana. Mana do'stlar, qiziqqanlar bo'lsa telefon raqamimni qoldirdik, telefon qilaverasizlar. Savdoni qilib olishlari mumkin. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Yaxshi kunda ko'rishaylik, iloji.